Obninskka zakaz tushib qoldi-yu. 140 kilometr. Kutyapmiz. Qani, Feralda necha pulga berar ekan? Grabni ishlatib qo'ydik. Nechka ekan? Hop, 2 soat 26 minut. 6619. Hop, 5 qo'yamiz. Dam oladigan место shekilli. Сосновый городок deyapti. Сосновый городок. Endi damoyni yoqib ketdik. Prioritet ham 55 bo'lib qoldi bu yerda. Hali Comfort Plus yo'q. Только Comfort. Sal turib zakaz bermasa ekonomni ham yoqib qolamiz. Iloji yo'q endi. Bir balo qilib ketib qolish kerak Moskvagacha. Даже kilometrajni ham ko'rsatmayapti. Uygacha, короче, Moskvagacha это 140 kilometr. Ketdik unda. Indirxona ham yoqib qo'ydik, indraverda ham. Kilometrajni ham ko'rsatmayapti. 4 ta zakaz 7700.